Assalomu alaykum barcha barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga omonaqangi. Mega gener undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senay Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32, 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, kechki bozor Andijon mashina bozoridamiz. Mana shu yerda mana ikkita damazimiz bor ekan. Sizlarga obzor qilib ma'lumotlari, narxlari bilan tanishtiramiz. Yili nechi buni? 11. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kiraskalari qanaqa? Kiraskasi toza. Kiraskalari toza. Yurgani qancha? 461.000. 461 ming kilometr yurgan akalar. Moz, karobka, motorlari qanday aka? Hamma yo'g'i go'zal. Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yurar ekan. Hamma yo'g'i go'zal deyishyapti akalar. Chexol, barlari, tonirovkalari qilib bo'lgan, stokalari mana. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, kojinnik, patologlari, chexol polik, zasniklarigacha mana qilib bo'lgan. Xo'p, mashinamizning mana holati, magnetofon Pioneer. Balonlarimiz 13 yumshoq diskka balon. Xo'p. Orqa mana salon qismlarimiz. Xo'p. Shumkami mashina? Shumka emas. Pollari shumkami, poli? Poli shumka bo'lish kerak buni. Poli shumka ekan-a? Poli shumka. Oppa. Mana akalar, salon qismlarimiz, kechki bozor sizlarga hozir. Akalarimizda ikkita mashina bor ekan, chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Narx qancha buni? Buni 5 dan bittalasha deyapmiz. 5 dan teparog'iga beramiz, ha? Variantchi bank, parter. Variant banki yo'q buni. Variant banki yo'q. Aha. Telefon nomerchi bunga? Buniki 94. 94lik. 103. 103. 25 21. 25 21 raqamlariga aloqaga chiqish to'g'risini. Xudo xolisa. Bermaganinglar qancha buni? Buni bugun ham chiqdi hali bozorga. Baho berishmadi. Buni yili nechchi? Yili 14. 2014-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Xo'p, damazimiz 15% kraskasi bormi? 15% motor yozgan. Kapalakda bor, orqa kapotda bor. Bicha ozroq. Oldi kapalak, orqa kapotda. Ha, bunaqa vahimalimi? Ha, vahimali emas. Zavod suyu diskka balonlari. Mana oldidan ko'rinishlari. Xo'p, chexol polilari qilib bo'lgan. Qancha yurgan bu? Bu 477 ming yurgan. 477 ming yurgan. Mashinamiz mana. Xo'p. Mana holati zo'r. Mana ichki salon. Salon holatlarimiz. Orqada mana ko'rinishlari. Mashinani mana holati akalar. Ha, bo'ldi, qo'yavering. Chaklari joyidami? Yo'q, joyida. Gazlari bor. Gazi bor. Moslari, motorlari joyida? Hamma yo'q, zo'r. Mosda dovush eshitilmaydigan darajada bor lekin. Ha, mosda? Yo'q deganlik. Qancha deymiz narxini? Buni 6200 deyapmiz, yetmay qolgan joyiga 18% bank ham qilib bera olamiz. Bo'laveradi, xudo xolisa. 18% bank qilib beraman. 40 million ham bera olmayman, 3200. 40 milliongacha 18% lik. Ha. Bo'laveradi. Nomeringiz? 90lik 529 70 71 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Mashina Andijondagi shu yerda bitadi. Behijolat aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Xudo xolasa mana mashinalar akalarimizda ikkita bor ekan Damas. Xo'p, mana aloqaga chiqib olasizlar. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar, ya'ni Mustangus kanal obunachilari. Endi bizni ko'pchilik taniydi. Aeroport ichidan video rolik qilishimiz sabab Aqsa Trinovdan hoji onalarimiz, hoji otalarimiz bilan bu yerda turibdi. O'sha registratsiya vaqti boshlanib qolgan. Narxlari ham juda ham oson, arzon. Eng qizig'i hozir bu ko'plari 2 mahal, 3 mahaldan. Yo'lda tashqari mehmonxonalari ham luks bo'ladi. Eng qizig'i juda ham ko'pchilik odamlar so'raydi, rest so'raydi, priyamoy rest. Priyamoy Madinaga uchiladi. O'shaning uchun Aqsa Travel'ga bemalol maqsadlaringiz mumkin. Ekran nomer qoldiramiz, ashqobolaga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling.